Man sizni Instagramda ko'rganman. Okay. Xabaringiz bormi? Bo'lishi mumkin, hamma Chunki ko'rganman. ha, chunki ijtimoiy Mani hamma tarmoqda taniydi, man mashhurman o'zi. Ha, juda ham mashhursiz. Taksida, manimcha, taksida yurmaysiz, faqatgina o'zi shaxsiy mashinangiz bormi yoki faqat taksida yurasiz? Hozircha mashinam yo'q, endi bo'lib qoladi 1-2 yilga. Hozir taksida yuraman. Ha, man biznes klass manimcha kelmay qoldimi deyman sizga. Oy, shunaqa bo'lib qoldi-da, 1-2 marta bo'lib turadi. Eh, tushunarli. O'zi taksi chaqirasizmi o'zi? Taksida kam yurasizmi, ko'p yurasizmi? Yo'q, Bir taksi qiziqarli-da taksi bizga taksichilarga. chaqirmasam, siz qayerdan kelardingiz? Emotional damage. G'alatiroqmisiz? Bu tomoni ham bor. Просто nimadir suhbat qurmoqchiman-da. Qanday mashinalar yoqadi o'zi sizga? Menga Mercedes yoqadi. Ay, attang, Mersa kelmanman de. Mersa 223 da ham Mercedes bormi o'zi sizni? Ha, arendaga minib turaman. Arendasi kerak emas-da menga. Ha, siz mashina Mers yoqadi dedingiz. Men Mers minib kelsam, nimasiga yoqmaydi? Menga yolg'onda kami kerak emas. Ha, tushunarli. Yaxshi. Bugun 1-oktyabr, ночной прогулка deydimi? Ha, shunaqami? Ustozimni tabriklashga ketyapman. Ha, tushunarli. Sovg'ani qayerdan olasiz?